بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الفصل الثالث تقسيم الدين إلى أصول وفروع. Üçüncü bölüm dinni usul ve furularga taqsimlash o'zi bormi yo'qmi? Usul degani asoslar degani. O'zgarmas narsalarga poydevor bo'lgan narsalarga nima deyiladi? Usul asollar asoslar deyiladi. Furu deb esa dinni bir juzlari, bir daraxtga o'xshatsak, uning tomiri va barglari degani. O'sha narsalar usul va furular deyiladi. Dinni shunaqa taqsimi bormi yo'qmi shu mavzuga kirishyapti. Endi bu mavzu bizga nimaga kerak? Chunki ba'zilar bu yuqoridagi o'tgan mavzularga, ya'ni biz tavhidda masalan dinni asli dedik. Tavhid dinni asli bo'lgandan keyin unga jaholat uzr bo'lmaydi dedik. Mana fiqhiy masalalar esa dinni furu'lari, bo'limlari deyiladi dedik. Bu narsalarda uzr bo'ladi jaholat dedik. Shunda ular kelib e'tiroz bildiradiki, o'zi sen qayerdan olding bu gapni, usul furu degan gapni deydi. Qaydan chiqdi bu gap o'zi deydi. Shunday deng qan deydi. Usul furuga bo'linishiga dinni deydi. Va yana kerak bo'lsa ba'zi ulamolarni gaplarini olib keladi, buni inkor qilgan. Dinni unaq qilib bo'lib olishlikdi. Usulni furuvni qilib olishlikdi. Inkor qilgan. Ibn Taymiya rahimahulloh masalan, o'sha shubhaga raddiya bildirish uchun endi shu qismga kiryapti. O'zi dinni usul furuga bo'lsa bo'ladimi yo'qmi? Bunda ikki xil bahs bor ekan. Birinchi bahs usuluddin al-maz'uma inda ahlil bid'a. Bid'atchilarda da'vo qilingan usuluddin ana u inkor qilingan. Masalan, Ibn Taymiya rahimahulloh dinni bunaqa qilib usulga, furuga ajratish yo'q deganda, unda nima nazarda tutgan? Bid'atchilar da'vo qiladigan asl furularni nazarda tutgan. Masalan, mana bu Ash'arilik e'tiqodida ham, Mu'tazililik e'tiqodida ham aqida nima desa, birinchi o'rinda mantiq kitobni qo'liga tutkizadi. Mantiq kitob, falsafa. Bir narsa bir vaqtda o'zi ikkita joyda bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Araz nima? Zot nima? U nima? Bu nima degan gaplar hammasi falsafa, ya'ni. O'sha falsafani ular usuluddin deydi. Dinni asli shu deydi. Shuni o'rgansang, keyin tavhidni o'rganasan deydi. Shuni o'rganmasang tavhidni o'rganib bo'lmaydi. Biz ahli sunna ulamolarida kimiki dinni shu taqsimga bo'lishda inkor qilgan bo'lsa, ana shuni nazarda tutgan. Dinni mana shunaqa qilib ikkiga bo'lib olib, mana mantiqni dinni asli deb, qolgan narsalarni dinni far'i deb, ana shunaqa taqsimni inkor qilgan. Unaqa gap bid'at degan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga shu narsalarni o'rgatdimi? Avom ummatmiz dedi-yu, shu keladi, gapiradi, shu o'rganib ketaveradi shu bilan. Aqidani ham, fiqhni ham. Unaqa falsafani o'rganib yurmaydi. 10 yil mantiq o'qish kerak ekan, 20 yil mantiq. Ba'zi hattoki shu mantiq bilan aqida topmagan insonni kofir deydi. Falsafachilarda ular shu bilan topiladi, aql bilan topiladi deydi. Shuning uchun aytayaptiki, usuluddin degani o'zi biz tushunib olishimiz kerak. Agar ahli bid'atda da'vo qilingan usuluddin bo'lsa, u to'g'ri, u bekor gap deyapti, ya'ni. Ikkinchi bahs shuki, usuluddinni mustahkamlash va uni yetarlicha bayon qilish usulni qirqishlik uchun. Ikkinchisi shu bahs bo'ladi. Usuluddin haqiqatda bor. Ya'ni biz ahli sunna jamoatda ham shu ta'bir bor. Faqat ular da'vo qilayotgandagi usuluddin emas biz usuluddinimiz, ya'ni. Shundan birinchi qism, dinni o'zi usul va furularga taqsimlash bormi yo'qmi, tushunib olaylik, deyapdi. Raddada kasiru min al-ikhwa alladina yunafihuna an aslimati al-mushrikin bi ayyatin tariqatin wa sabilin ibaratan maqtu'atan li shaykh al-islam ibn taymiyata anna taqsim ad-din ila usulin va furu'in bid'a. Ko'p birodarlarimiz, deyapdi. Ular mushriklarni salomat qolishligiga kurashayotganlar. Ya'ni hali uzr berayotganlar bor-ku, ya'ni. O'shalar har qanday yo'l bilan, har qanday vosita bilan himoya qilaman deydi. Ular takror-takror Shayxul Islomni haligi gaplarini, iboralarini aytib. O'sha bilan mushriklarni himoya qilaman deydi. Imtiyomiyan bu gapini keltiradi, dinni o'zi usulga, furuga taqsimlash bid'at degan gapini keltiradi, deyapti. Yuqorida aytganimizda sizlar o'zi bo'lib oldinglar, bunga uzr bo'ladi, bunga uzr bo'lmaydi qilib, o'zi bu taqsimlarning bid'at, kelib mana imtiyomiy aytgan deydi. Taqsim o'zi bid'at deydi. Bu bilan nima nazarda tutadi? Shu taqsimni yo'q deb olsak, fiqhda jaholat uzr bo'lganidek, tavhidda ham uzr bo'ladi demoqchi bo'ladi.
shuni istaydi ular. Bu taqsimni yo'qotishdan, ya'ni. Shuning uchun hozir aytayaptiki, o'zi nima degani bu? Ramau man yaqulu bi anna lid-din usulun wa furu'in bid'a. Bil bid'a. Dinning usuli bor, dinning furusi bor deydiganlarga bid'at toshini otishadi. Siz bid'atchisizlar deb, ya'ni. Aqulu billahi tawfiq deyapti. Shu masalaga javob qilib aytamanki, alam ya'ni lil-ladina yuraddiduna hadhihi al-maqala an yattaqu rabbahum. Bu gapni takrorlab yurganlarga robbilaridan qo'rqish vaqti kelmadimi? Chunki bu ish terlar bundan titraydigan narsa. Ya'ni dinning usuli va furusi yo'q deyish. Mutlaqo ya'ni ahli bidatlar da'vo qilayotgandek emas. Ular aytdiki, unaqa usul furu yo'q haqiqatan ham. Lekin mutlaqo o'zi dinning hammasi bir butun bir xil narsa deyish, u deyapti, terlar undan titraydigan narsa deyapti. Ya'ni qo'rqinchli narsa bu deyapti. Endi misol tariqasida mavzu tushunarli bo'lishi uchun aytib ketaylik, masalan, yo'lda yotgan haligi aziyat top tashlashlikda ham dindan dedimi Rasululloh? Iymondan dedi-yu. Endi Allohga ibodat qilishlik, tavhid masalasi ham u nima deyildi? Iymondan deyildi. Endi bu ikkalasini bir xil deyish qanaqa gap bu deyapti. Yo'lda aziyat olib ketgan, yotganini olib ketmagandagi odam u ham kofir bo'lishi kerakmi endi? Bir xil desa shu gap chiqish kerak-da. Yoki u kofir bo'lmasa, bu ham kofir emaslik kerakmi endi deyapti. Tavhidni tark qilgan odam ham. Shuning uchun aytayaptiki, terlar titraydigan gap bu. Dinni bu darajada usuli furusini ham yo'q deborish. Bundan terlar titraydigan, qalblar parchalanadigan gap bu deyapti. Ular Alloh nimalar so'zini eshitmaganmi? Inna Alloha la yaghfiru an yushraka bih va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh unga shirk keltirilishini mag'firat qilmaydi. Bundan boshqalarini xohlaganiga mag'firat qiladi dedi-yu, shu yerda o'zi ajratyaptimi mana? Mag'firat qilmaydigan din bor ekan, mag'firat qiladigani bor ekan mana. Ajratdik mana. Mag'firat qilinmaydigan usuli mana. Mag'firat qilinadigani furusi mana. Maduna zalik degan shakdan boshqa narsalar ya'ni. Va qawluhu ta'ala la in ashrakta la yahbatan amaluk deyapti mana. Agar shirk keltirsangiz, amalingiz habata bo'lardi deyapti. Demak bu usul ekan-da mana. Amallar habata bo'lyapti. Va la takunanna minal khosirin. Ziyon ko'ruvchilardan bo'lardingiz. Balillaha fa'bud. Balki Allohgagina ibodat qiling va kun minash shakirin va shukr qiluvchilardan bo'ling deyapti. Hop, demak mana bu yerda shirkni dinni usullaridan usullariga zid bo'lgan narsa deb keltirdi. Qawluhu ta'ala alladina amanu va lam yalbasu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn va hum muhtadun. Iymon keltirgan va iymonlariga zulm aralashtirmaganlar, o'shalar ularga omonlik bor va o'shalar hidoyatlangandir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zulmni shirkli akbar deb tafsir qildilar bu oyatdagi. Iymon keltirib iymonlariga zulm aralashtirmagan degandan maqsad nima? Iymonlariga shirk aralashtirmaganlar. Ya'ni kichik shirkni nazarda tutmadi bu yerda. Rasululloh ham ajratdilar-da mana. Katta shirk bu dedilar. Katta shirkni aralashtirganlar ana shular u yuqoridagi omonlik safidan chiqib qolgan odamlar bo'ladi. Muzakkiron bi qawlihi ta'ala. Rasululloh Allohning mana bu so'zini eslatdilar. Inna shirka la zulmun azim degan. Albatta shirk katta zulmdir degan so'zni eslatdilar. Ya'ni zulm shirk ma'nosida ham ishlaydi dedilar-da. Alam yasma'u qawlan nabiy sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohning mana bu so'zlarini eshitishmadimi? Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illalloh. Odamlarga urush qilishga buyurildim, ular la ilaha illalloh deb guvohlik berguncha dedilar, to'g'rimi? Nimaga iqror bo'lguncha urushar ekan? Tauhidga iqror bo'lguncha. Ularga urush qilishga buyurildim dedilar yoki masalan, man qala la ilaha illalloh va kafara bima yu'bad min dunillah. Kim Allohdan o'zga iloh yo'q desa va undan boshqa ma'budlarga kofir bo'lsa, shundagina mendan o'zini qoni va molini saqlagan bo'ladi dedilar-u. Ya'ni tavhid deganida bu ham, tavhidni ado qilsagina saqlangan bo'ladi. Aytmadilarki, men odamlarga urush qilishga buyurildim, zino harom deganlaricha demadi-yu. Shundan olyaptiki, demak, farqi bor ekan-da mana. Ya'ni usullarga iqror bo'lguncha urush qilishga buyurildilar. Furularga har biriga bittadan iqror bo'lib chiqishi shart emas, ya'ni. Ularni qilmay yuradi. Qilib qolsa unga shariat haddi qoyim qilinadi. Qilib qo'ysa ham. Shuning uchun yoki nikohni biz halol deyishligiga qadar urushishga buyurildim demadilar. Yoki riboni harom deganga qadar urushishga buyurildim demadilar. Yoki bayni halol deganga qadar urushishga buyurildim demadilar. Bu bilan nima demoqchi? Furularga iqror bo'lishga qadar urushishga buyurildim demadilar deyapti-da mana. Furular borligiga ishora qilyapti. Nimaga qadar urush kerak? Usulga iqror bo'lganga qadar. Usulki u tavhid ya'ni. فلو جاء مشرك الى النبي صلى الله عليه وسلم وقال اشهد ان الخمر حرام فقط هل كان يحكم باسلامه mana tasavvur qiling bir mushrik odam payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelsa da
xamir harom, men shunga guvohlik beraman desa, shu bilan Rasululloh uni musulmon deb hukm qilarmidi, deyapti. Yo'q, deyapti. Nima uchun? Chunki bu furuga iqror bo'ldi-da hali. Usulga iqror bo'lgani yo'q. Ya'ni ana shundan chiqyaptiki, furuga iqror bo'lish boshqa, usulga iqror bo'lish boshqa. Farqi bor ekan mana. Xuddi shuningdek, furuga isyon qilish boshqa, usulga isyon qilish boshqa. هل يريدون منا أن نقول أن التوحيد كإماطة الأذى عن الطريق؟ شنو شايت يبتكي إنه ولا المقصد نما بزدان؟ توحيدنا يول ديجبر أزياء تابتشش لي كي تينغلاش تبقو يشت استيد مولا إنده. شنو خال يدم دي يبت؟ برخل دب يعني. إيه كلاسيهم. يكي شركة بر أدي ماسيات كي تينغلاش تب ورتاز دفاق يوديش استيد مولا يبت. سبحانك هذا افتراء عظيم. بكتة تهمت بولاد. شنكي قرآن سنة أول دان آخر جاء من جرد ديا. Bu fatvoga, bu muftariga, tuhmatchini da'vosiga Qur'on sunnat boshidan oxiriga kechiradi degan. Demak, dinni usul furuga taqsimlash kitob sunnatda bor mana. Faqat inkor nimada? Ahli bid'atlar da'vo qilib olgan usullarida o'shanga inkor qilingan. Al-mabhasu sali al-awwal usuluddin al-maz'uma 'inda ahli bid'ah. Shuncha aytibdi-ku, mana bid'atchilarda da'vo qilingan usuluddin bor, o'sha inkor qilingan. Ana shu Shayx Islomning kalomi ham u kishi Ahli bid'atlar asos solgan usullar haqida gapirgan. Bu usullar haqiqiy Rasululloh keltirgan dinning usullariga teskari aslida. Bu masoil va daloillar deyiladi. Ya'ni shunaqa ularning o'zining masalalarida ular, o'zlarining shunaqa aqliyot dalillari, o'shalarni inkor qilgan. Ular bandani islomini shu masoillarini qilsagina shu islom bo'ladi deb shunga qarat qo'yishgan. Vaqofu islam al-abdi ala al-itiyani biha deyapti. Banda musulmon bo'lish uchun nima qilish kerak? Ularda shu masoillarni qilib o'rganib chiqish kerak. Ana shuni inkor qilgan Ibn Taymiyya rahimahulloh. Va ular o'sha masoillarda tarix qilgan odamlarga uzr berishmagan. Mana shu mantiqni o'rganmasang, sen hech qachon musulmon bo'lmaysan deydi. Ana shu ularda usuli. Ibn Taymiyya usul yo'q deganda shuni nazarda tutgan. Va shundan boshqa gaplar esa furular ular nazdida. Hattoki tavhid ham furu ular nazdida. Haqiqiy mana biz tavhidimiz ular nazarda furu. Nima o'zi usul desa, ana shu mantiq. U mantiqni kim yozgan? Haligi Arastu, Parastular yozib ketgan uni. Yunondagi mantiqchilar, kofirlar. Va tahtamilul uzra bil jahl va ta'vil. O'sha yuqoridagi mantiqdan boshqa narsasi uzr ehtimoli bor ekan ularda, jahl bo'lsa ham. Ta'vil qilsa ham unga ruxsat berilar ekan. Lekin haligi mantiqda xato qilib qo'ygan, mantiqda johillik qilgan odamga uzr berilmaydi. O'shani o'rganmaguncha inson musulmon bo'lmaydi. Shunga raddiya qilgan. Ibn Taymiyya rahimahulloh. وما من فرقة من الفرق إلا ولها أصول تدعي أنها أصول الدين. O'zi har qanday firqa bo'lsin deyapti. Hamma firqani o'zicha usuluddin deb da'vo qilgan usullari bo'ladi. Hamma firqada bor-da. Hammasini o'zicha usuluddin da'vo qilgan usullari bo'ladi. Hamma firqada. Aslida usullari dinni mana bizning usullarimizga xilof bo'ladi. Masalan, Hizb Tahrirdagi usullar ham-da. O'sha kitobini o'qib chiqadi. Birinchi jamoatga kirgan odam qo'liga tutkizadi o'sha nizom bor, ijtimo kitobi bor, boshqa bor. Ana shu kitoblar hammasi usuluddin ularda go'yoki. Shuni o'rgangan odam shu go'yoki shu odam haqiqatni tushungandek bo'ladi. Shuni o'rganmagan odam go'yoki tushunmaydi haqiqatni. Go'yoki odam hikmatsiz odam shunaqa qolib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlari, Qur'on qolib ketaveradi. O'sha kitobni o'qish kerak. Ha, endi da'vo qiladiki, ha bu kitob ham Qur'ondan olingan deydi. Ha bu kitob ham sunnatdan olingan deydi. Xo'p, agar shu kitob haqiqatda Qur'ondan, haqiqatda sunnatdan olingan bo'lsa, shu kitobni qo'y, bizning kitobimizni ham qo'y. Mutaqaddimlar kitobiga qayt, yaxshiroq bo'ladi. Haqiqatda shu Qur'on sunnatni o'zing tushunmaskansan, voqelikka tushira olmaskansan, qaytgin mutaqaddimlar kitobiga, oldingilarning kitobiga, faqatda kitob sharhlamoqchi bo'lsang. Ana shu aytayaptiki, hamma bid'atchini o'zicha qo'yib olgan usuli bo'ladi. Bu usul aslida Rasululloh keltirgan usuluddinga xilof bo'ladi. Va keyin ular o'zlarini shu usullarni qilmaganlarni kofirga chiqaradi. Shuning uchun ham ogohlantiramiz-ku. Insonlar mana hozirgi kunda Navoqizul Islomni o'ziga usul qilmasin. Shu Navoqizul Islomga iqror bo'lgan odamgina go'yoki musulmon bo'ladi. Buni bir joyda xilof qilib qo'ygan odamgina go'yoki kofir bo'ladi. Navoqizul Islomgina go'yoki bizda shu konstitutsiyada u. Agar unaqa deydigan bo'lsak, bizda ahli bid'atdan farqimiz qolmay qoladi. Bu Navoqizul Islomni to'g'ri dalillari Qur'ondan chiqdi, dalillari sunnatdan chiqdi. Lekin biz o'sha Qur'onni aytamiz. Bir odamga inkor qilmoqchi bo'lsak, Navoqizi 9da kelgan deb gapirmaydi masalan. Navoqizi 8da kelgan deb gapirmaydi. Yoki 3ga tushding, 4ga tushding deb gapirmaydi. O'sha albatadan farq qolmaydi unaqa deytgan odamni. Nima deydi? O'sha Navoqiz Islomda kelgan dalilni gapiradi.
u namoqiz islomni qoida qilib qo'yishdan maqsad shu, o'zi odamlarga dalilni bir tushuntirib berish, unaqa qilib konstitutsiya qilib olish emas. Ya'ni va tukafiru man lam yati biha, ular o'sha kitobida kelmagan, keltirmagan odamlarni, kitobdagi ishlarni qilmagan odamlarni kofir deydi, deyapti. Va o'shandan boshqa narsalarga uzr beraveradi keyin. Usuliddinuda o'shalarda. O'shandan boshqa narsalarga uzr beradi. Masalan, Jahmiylar ham shunaqa, Mu'tazililar ham shunaqa, Rofiziylar ham shunaqa, hammasi boshqa. Har qanday bid'atchi toifa shunaqa bo'ladi. Kitob sunnatga qaytmaydi. O'zicha chiqarib olgan bir nizomi bo'ladi. Qala shayx va ismi tawhid ismun mu'azzam, ja'at bihi rasul. Tawhid ismi bu buyuk ism, deyapti. Payg'ambarlar keltirgan buni. Kitoblar shu bilan tushgan. Agar shu ma'nolar bu nafi qilayotgan ma'nolari tavhiddan bo'lgan ma'nolarida nafi qilishsa, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning maqsadiga muxolif bo'lganlarda tanimagan kishilarning gumoni bo'ladi, deyapti. Rasulullohning maqsadiga teskari bo'lgan kishilarning gumoni bo'ladi. Annahu yaqul bit tawhidil ladzi ja'at bihi rusul va yusammi ta'ifatal muwahhid va yusammi ta'ifatahu al muwahhidin kama yaf'alu zalika al jahmiyya wal mu'tazila va man wafaqahum ala nafi shay'in min as-sifat. Ular shunday kishilarki, deyapti, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam keltirgan tavhidni va rasululloh sallallohu alayhi vasallam nomlagan muvahhidlarni o'shalarni xilofini qilgan insonlarni ular muvahhid deb nomlaydi. Masalan, jahmiylar, mu'tazilalar shunaqa. Ularga muvofiq bo'lganlar. Payg'ambarimiz keltirgan bir sifatlarni nafi qilgan odamni ular tavhidda deb nomlaydi. Mana hozir ash'ariy jamoat ham shunaqada, ash'arilik e'tiqodida ham Alloh rasuli aytgan so'zini aytsangiz, Alloh quli bor desangiz, siz muvahhid demaydi. Adashgan deydi. Shuning uchun ham aslida Ibn Taymiyaga takfir chiqarishgan. Qur'onda, sunnatda keyin gapdi, zohirni aytgani uchun. Ibn Taymiyaga takfir chiqarishgan, bu kofir bo'ldi, mushabbiha bo'ldi deyishgan. Mushabbiha nima? Allohga tashbih beryapti degan. Ularni nazarda deb shuning uchun har qanaqa bid'atchi nazarda Qur'on sunnatda kelgan gapni haqiqatni aytadigan odam tavhidda emas. Nima ular tavhidda bo'lish uchun u keltirgan usulni iqror bo'lish kerak. Tavhidda bo'lish uchun. Bo'lmasa tavhidda bo'lmaysiz. Qachon siz shu mantiqdan kelib iqror bo'lasiz tavhidga, shundagina tavhidda bo'lasiz. Shunday Qur'onni ochib, sunnatni ochib iqror bo'lsangiz, odam tavhidda bo'lmaysiz. Va keyin siz bilan bir narsani tushuntirish uchun ham, sizga go'yoki munozara qilish uchun ham birinchi shu joydan keladi. Bu gaplarni tushunish uchun o'zi 10 yil o'qish kerak deydi. Xo'p, 10 yil o'qishingiz kerak. Nimani o'qishingiz kerak ekan 10 yil desangiz, aytadiki, mana shuni o'qishingiz kerak ekan, hozirgi haligi sariq kitoblarni chiqarib beradi, falsafani. Bo'lmasam baribir sen bilan deydi, foydasi yo'q deydi, bu sen tushunmaysan bularni deydi. Go'yoki o'zi aqlli odamni da'vo qiladi. Aytayaptiki, ana shu payg'ambar keltirgan narsani sifatlar bo'lsin, boshqani bo'lsin, nafi qilish ularda tavhid go'yoki. Ularda shunaqa. Va ularning bir toifasi o'sha muvahhidlar faqat. Shunday qila olganlar. O'shalarda e'tiqodi bo'yicha muvahhidlar bo'ladi. Va o'shalar o'sha ilmlarini ilmi tavhid deb nomlashadi keyin. Falsafasini-da, mana Azhar deb shunaqa hozir mana boring. Azhar deb tavhid kitobini ochib qarang, shu xuddi shu gap mana. Ochib arazida, go'rida, yerida degan gaplar bor. Mantiq to'lachi, ya'ni tavhid kitobida ustiga katta qilib yozib qo'ygan. O'qib tushunadigan odam yo'q uni. Bolalar yodlab kirib yozib chiqadi haligini. Yodlab kirib yozib chiqadi. Muzim tushunmaysiz uni, hech narsani. Ana shu tavhid ularda. Shu ilmni nima deb nomlaydi? Tavhid ilmi deb nomlaydi. Endi shunaqa qiyin narsa bo'lganmi deyinda qarang, tavhid. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari shunday qiyin tushunganmi tavhid? O'tirib, masalan, Rasululloh shunday gapirib o'tirganlar, shu tavhid bo'lgan. Hech unaqa tushunmaydigan, yozgan, chizgan narsalar emas u tavhid, ya'ni. Biz ummat ummiyamiz deganda o'zi shu. Unaqa mantiq bilan yoki boshqa bilan dinimiz o'rganmaymiz, ya'ni. Ana shu Mu'tazililar ham shunaqa nomlaydi, deyapdi. Ularga muvofiq bo'lganlar ham nimani shunaqa nomlashadi, masalan, qadarni nafi qilishlikni adolat deb nomlashadi go'yoki. Qadriylar shunaqa masalan. Haligi qadarga iqror bo'lgan odam ularda zolim. Nimaga zolim qadarga iqror bo'lgan odam? Allohga zulm qilyapti deydi. Allohga zulm nisbatini beryapti. Qachon siz qadarni inkor qilsangiz, keyin siz adolatli ekansiz. Ana shunaqa deyishadi. Va o'zlarini keyin adolatliklar deb nomlashadi. Qadarni inkor qilib olib va o'zlarini ahlul adl deb nomlashadi. Mana shunga o'xshagan bid'atlar ham ko'p. Masalan, hozir siz mavludni inkor qilsangiz, sizni Rasulullohni yoqtirmaydi degan da'voga chiqarishadi. Bu ko'rolmaydi deydi. Rasulullohni hurmat qilishimizni, Rasulullohni izozlashligimizni ko'rolmaydi bu deydi. Ammo siz nimasiga mana Rasulullohga salovat aytsak deydi. Ya'ni ana shu ularni usuli shu. O'zlarini tutgan yo'liga muxolif bo'lgan odamni o'sha tavhiddan chiqarib yuborishadi go'yoki. Uni o'sha ahli millatga zid ish qilyapti deb o'ylashadi.
أهل البدع دو إلى شأن ومثل هذه البدع كثير جدا أنا شنق بدأت لجدا هم كوب ديبت كتاب سنة لفظ لارنة إبارة قوة لشهده لكن الله رسول استغنى مخالف معناك إبارة قوة لشهده توحيد ديدي يقول ديتكين دي الله رسول استمغن نرسانه Peygamber izoz leppen deydi mavlut qilib, lekin Alloh rasuli istamagandek izozlaydi. Yoki haligini ham kuntum xayra ummatin ukhrijat lin nas oyatini dalil qilib oladi. Qayerda aytdi bu oyatda sizlar bir dinga chiqarilgan bir ummat bo'lsin degan oyatda shunaqangi hizb-i tahid bo'lsin degan jamoatni masalan. Shuni dalil qilib olib, nima deyshadi? Ana shu biz shu oyatda kelgan ma'nodagi insonlar bizmiz deydi. Kuntum xayra umma ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar. Nimaga sen desa aytadi chunki mana Amr ibn Nahy munkar qiladi deyapti deydi. Biz qilyapmiz deydi. Go'yoki boshqalar qilmayapti. Amr ibn Nahy munkar qilyapmiz, shuning uchun o'sha toifa oyatda kelgan o'sha toifadan maqsad bizmiz deydi yoki masalan valtakum minkum ummatun. Sizlardan bir ummat bo'lsin. Ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar oyat. Ya'mur ma'rufga buyursa munkardan qaytarsiz. Ana shular yutuq topganlar deydi. Go'yoki o'sha toifadagi oyatda kelgan ma'nodagi insonlar ular. Boshqalar o'sha oyatga tushmaydi go'yoki. Ana shunaqa qilish deyapti. Hamma ahli bidatda shu bo'ladi. Shu oyatda kelgan narsadan men nazarda tutilganman deb bo'ladi. Ana shu ahli bidatlarda shu. Ular Qur'on sunnatdagi lafzlarda ibora qilib olishadi, lekin Alloh rasuli istaganiga muxolif narsaga ibora qilib olishadi. Wa la yakun ashabu tilka al-aqwali talaqawha ibtida'an 'anillahi 'azza wa jalla wa rasulihi. Bu so'zlarning sahiblari bu istilohlarini to'g'ridan to'g'ri Alloh rasulidan olgan bo'lmaydi lekin balki shubhadan olgan bo'ladilar. Alloh rasulidan to'g'ridan to'g'ri chiqmayapti-yu hali oyati ham masalan. Kuntum xayru ummatin deganda qayerdan chiqyapti hizb tahriy degan gap? Yoki masalan valtakum minkum ummatun deganda qayerdan chiqyapti? Alloh rasulidan to'g'ridan to'g'ri olmaydi ular deyapti. O'sha Alloh rasulining so'zini o'ziga ruka chiqib oladi-da, o'shandan keyin shubhadan oladi. Bu shubha ularga xos bo'lib qolgan bo'ladi, ularning bundan imomlari bo'ladi. Wa ja'alu at-ta'bira 'anha bi alfazil kitobi va sunna hujjatan lahum. Ana shuni ta'bir qilishlikdi, kitob va sunnat lafzlari bilan keyin o'zlariga hujjat qilib olishadi. Mana oyatimizni oladi-da. O'zlariga umda qilib olishadi, mana shu bilan keyin o'zlariga Rasulullohga ergashibman deb zohir qiladi. Ya'ni avom xalq keyin mana oyatdan dalil keltiradi deb yuraveradi. Uning orqasiga ergashib, ya'ni. Va la muxolifuna la kitob sunnatga xilof qilmayapti deb yuradi. Shuning uchun bizda avom odamlarda bir shunaqa tushuncha bor. Biz Misrga birinchi kelishimizda bir kishi nasihat qilyapti. Kelib bizga Endi o'sha yerdagi bir ahli ilm degan odamlardan o'sha oldida yurgan odamlardan biri nasihat qilyapti. Borganlaringda deydi, faqat kitob va sunnatga gapiradigan odamgagina ergashinglar deb. Endi o'shanda o'ylab qaradik, kitob va sunnatga gapiradigan odamga ergashaylik. O'zi haqiqatda kitob sunnatdan gapirmaydigan odam bo'lsa, bir qarashda yo'q bir avom odam ham biladi buni gapi gap emas. Kitob sunnatdan gapirmayapti deyapti. Ya'ni bu da'vo aytmoqchimanki, odamlarga haqiqatni topib bermaydi. Sen ya'ni faqat kitob va sunnatdan dalil olib keladigan odamning gapigagina ergashgin degan narsa odamlarga haq kim botil kimligini ajratib bermaydi. Nima ajratib beradi? Sen kitob va sunnatga salaf solihlarni fahmiga ko'ra tushunadiganlarga ergashgin deyiladi. Kecha chiqqan odamning gapiga, 100 yil oldin chiqqan odamning mazhabiga, bo'lmasa yana 200 yil oldin chiqqan odamning mazhabiga emas. Kitob va sunnatga gapirganda sendan salaflarni misol qilib gapiradigan odamning gapiga ergashdinglar. Salafi solihlar kim ular? Mana shu oyatni mana sahobiy ma'nodaqa degan. Mana oyatni mana tobiin ma'nodaqa degan. Mana shunaqa deb ergashiladi. Bo'lmasam hamma toifa kitob sunnatdan dalil olib keladi mana. Valtakum minkum ummatun deb hizb-i tahriyadan olib kelaveryapti. Ali amirlarga itoat qilinglar degan gapni olib madhiyalar ham kelaveryapti. Bu hamma toifa borki Qur'on sunnatdan dalil oladi. Biz aytdik-ku hattoki masihiylar kelib Qur'ondan ta'sisga dalil olishgan. Alloh subhanahu va taolo uchta deb. Shuning uchun bu da'vo bizga ajratib bermaydi. Va kasirun minhum la ya'rifuna anna ma zakaruhu mukhalifun lirrasul sallallohu alayhi vasallam. Ularning ko'pchiligi bilishmaydiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari zikr qilayotgan gaplar Rasulullohga muxolifligini. Chunki ular o'sha salaf solihlar fahmiga ko'ra tushunmagan. Balki o'ylashadiki, bu ma'no ana shuni Rasululloh istagan deb o'ylashadi. Rasululloh shu ma'noni istagan deydi. Sahobalar ham aynan shu ma'noni istagan deb o'ylashadi. Ila anqol keyin yana Ibn Taymiyoh rahimahulloh aytganlarki, bu gaplar hammasi Ibn Taymiyoh so'zlari ya'ni. Wal Qur'an mamlu'un min zikri wasfillahi bi annahu ahadun wa wahidun wa min zikri anna ilahakum wahidun wa min zikri annahu la ilaha illa huwa illa Alloh va nahvi zalik. Qur'onda mana bu tavhid masalalari zikri to'la deyapdi. فلابد أن يكون الصحابة يعرفون ذلك فإن معرفته أصل الدين وهو أول ما دعا الرسول صلى الله عليه وسلم إليه الخلق
mana shu joy hozir bizga mavzuimizga tegishli. Aytayaptiki, Qur'onda ana shu tavhidga chaqiruv da'volari tiqilib yotibdi dedi-yu. Ana shu narsalar sahobalar ana shuni bilgan, chunki uni bilishlik dinning aslidir deyapti mana. Imtiyomi rahmatulloh o'zlari ham iqror bo'lyaptimikan dinning asli borligi. U nima? Tavhid mana. Bu dinning asliki payg'ambarlar xalqni birinchi shunga chaqirgan va birinchi shuni ustida jang qilgan va payg'ambarlar birinchi bo'lib odamlarga shuni buyurgan. Mana bu ma'noga mutawatir dalillar kelgan, birinchi bo'lib payg'ambar xalqni Allohdan o'zga iloh yo'q deb gapirishlikka chaqirgan. Birinchi da'vat shu bo'lgan. Ana shuni nima deyapmiz biz? Asluddin deyapmiz, ya'ni. Ana shuni asluddin deyapmiz. Demak, mana Ibn Taymiyya rahimahullohning o'zlaridan majmul fatvo kitobidan keltirildi. Dinni usul va furuga bo'lishda Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlari iqror bo'lyapti. Faqat nimaga inkor qilyapti? Haligi ahli bidat da'vo qilgandek, o'zi yangicha chiqarib olgan usullarni usul deyishni inkor qilyapti. Unaqa gap usul emas. Payg'ambarlar birinchi kelib nimaga chaqirgan bo'lsa, o'sha usul. Yoki qisqa qilib aytgan bo'lsak, biz Makka da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning asosiy da'vatlari nima bo'lgan bo'lsa, o'sha usul. Madinadagi ahkomlar asosiysi furu. Hammasi shunaqa bo'lgan. Chunki Makkada asosiy dinni o'rnashtirish bo'lgan maqsad, usul ya'ni. Madinada esa tamkin bo'lgandan keyin furular chiqa boshlagan. Roza edi, zakot edi, boshqa edi, shular hammasi keyin chiqqan ya'ni. Al-mabhas as-sani ihkamu usuluddin va bayanuha bayanan shafiyan qati'an lil uzri. Mana bu usuluddinni mustahkam qilib, buni yetarli darajada uzrni qirqadigan darajada bayon qilib berilgan payg'ambarlar tomonidan. Usuluddin hech e'tiborsiz qoldirilmagan. وقال ردا على سؤال جاء ابن تيميه رحمه الله كبر سؤال كيغاندا شونغه رد قليب айтган экан سؤال شوكي هل يجوز الخوض فيما تكلم الناس فيه من مسائل في اصول الدين لم ينقل عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فيها كلام ام لا ابن تيميه سؤال беришкан экан одамлар ҳозир шундай бир гапларга шонғиб юрибдики бир масалаларга бу масалалар усулуддиндан деб эмиш бу пайғамбармиз соллаллоҳу алайҳи ва салламдан бу тўғрисида biror kalom naql qilinmagan ekan. Shu kalom o'zi haqiqatda naql qilinganmi yo'qmi usuldin haqida Rasulullohdan deyapti. Odamlar hozir shu usuldin degan narsalarga sho'ng'ib yuribdi deyapti. Savol shunaqa kelyapti. Fa in qila bil jawazi fa ma wajhu? Savolning yani davomi shuki, agar usuldin deb u aytilayotgan payg'ambarimizdan kelmagan narsalarga sho'ng'ish joiz bo'lsa, qanday vajh bilan sho'ng'ish kerak deyapti. Ya'ni nima masalalar ular? Usuluddin masalalari degan savol berishganda Ibn Taymiyaga Ibn Taymiya javob berdilar. Alhamdulillah robbil alamin ammal masalatu ula deyapti. Birinchi savol. Fa qawlu sa'il hal yajuzul khawdu fi ma takallama an-nasu fihi min masail fi usuluddin lam yunqal an sayyidina Muhammadun fiha kalamun am la? Su'alun warada bi hasbi ma uhida min al-awda'i al-mubtada'ati al-batila. Birinchi savollaring deyapti. Odamlar gapirib yurgan usuluddin masalalariga sho'ng'ish joizmi dedilar-u? Shunaqa masalalarda gapirib yurish. U masalalar usuluddindan emish dedilar. Shu haqida payg'ambarimizdan bir kalom naql qilinganmi yo'qmi usuluddinda dedilar. Bu kalom deyapti bu savollaring. Shu hozirgi voqelikdagi uchratilayotgan holatlar, bid'at, botil narsalarni ko'rib yurganlaring uchun voqei bo'lyapti deyapti savol. Ya'ni shundan kelib chiqyapti savollaring. Chunki bu masalalar usuluddindan bo'lsa uni haqiqatda usuluddin deb nomlanishligiga haqli bo'lgan masalalar deyapti. Alloh payg'ambarini shu bilan o'zi jo'natgan. U naql qilinganmi degan savolga o'rin yo'q u. Aytayaptiki, sizlar usuluddindanmi deb so'rayotgan masalalaring deyapti. Odamlar sho'ng'ib yuribdi dedi-yu. Agar haqiqiy usuluddindan bo'lgan bo'lsa deyapti. Alloh o'zi payg'ambarini shuning uchun jo'natgan. U sho'ng'ishga hojati yo'q darajada bayon qilingan demoqchi. Usuluddinimiz bizdi, ya'ni tavhid mana. Titkilab, tortishib, talashib yotadigan darajada shubha bilan emas, aniq bayon qilib qo'yilgan. O'zi Alloh kitobini shuning uchun tushirgan, mana bu narsalarda payg'ambarimizdan naql qilinmagan unda gap deb o'tishlikda hech imkoni yo'q deyapdi. Joiz emas, chunki qanday usuldi naql qilinmaydi. Balki bu kalom o'zi muxolifki usuluddindan bo'lgan narsaga. Chunki usuluddinimiz bizni shu bayon qilinishi usuluddinga xilof bu gap o'zi deyapdi. Yujibu an takuna min ahammi umuriddin. Chunki usuluddin dinning eng muhim ishlaridan. Bu din o'zi shunga muhtoj. U bayon qilinmasdan qolmaydi payg'ambar tomonidan. Summa nafyu naqlil kalami fiha anir rasul yujibu ahada amroin. Keyin deyapti. Usuluddinda Rasulullohdan kalom naql qilinganmi deb shuni nafi qilish ikki narsani birini keltirib chiqaradi. Ya'ni bu yerda nima uchun bu gap chiqyapti? Ali bidatlar masalan yuqorida aytganimizdek mantiqchilar nima uchun shu mantiqni topib kelgan?
Usuluddinga tiqishgan shuni. Ular aytishadiki, chunki bu mantiqni topib kelganimizning sababi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Usuluddin bizga to'liq yetib kelmagan deydi. Usuluddin Rasulullohdan bizga to'liq yetib kelmagan. Nima yetib kelgan desa aytadiki, namoz yetib kelgan, roza yetib kelgan, zakot, haj, nikoh, taloq, mana shunaqa masalalar yetib kelgan deydi. Usuluddin yetib kelmagan deydi. Nima u yetib kelmagan masala desangiz, masalan aytadi. Qur'onda Allohning quli bormi deydi. Quli bor deb keldimi? Sunnatlar Allohning quli bor deb keldimi deydi? Ha deysiz. Aytadiki, shu haqiqatmi, majozmi keldimi deydi Qur'onda sunnatda. Yo'q, kelmadi, aytmadi, ya'ni haqiqatmi u, majozmi u, aytmadi. Aytadiki, demak mana bayon qilinmayapti deydi. Allohga tegishli bo'lgan masala, e'tiqodga tegishli bo'lgan masala shu haqiqiymi, majozimi aytmayapti deydi. Nima uchun aytmagan shuni desa, aytadiki, insonlarni aqliga suyab qo'ygan shuni deydi. O'zlaring tavolasiz aqling bilan deb. Ana shundan kelib chiqyapti mantiqda usul qilib olish. Aqling bilan tavolasizlar deb aqliga suyab qo'ygan deydi. Endi savol, sahobalarga nimaga shuni aytmagan, aqlingga suyab olasan degan gapdi desa, aytadiki, sahobalar chunki o'zi shunday ham bilgan deydi, aqliga suyanish kerakligini. Bu masalalarda aqlga suyanish kerakligini shundoq ham bilib, to'g'ridan to'g'ri tushunib ketavergan aqliga solib, keyin kelgan odamlar esa sahobalardagi fahmi yo'q Qur'on sunnatga. Shuning uchun endi biz Qur'on sunnatni sahobalardek tushunishimiz uchun shu mantiqni tiqishimiz kerak deydi. Ana shunaqa qilib Usuluddinni aylantiradi o'sha mantiqni. U demak, bu mantiqni Usuluddinga aylantirish da'vosi nimadan kelib chiqyapti? Usuluddin bizga bayon qilinmagan degan gapdan kelib chiqyapti. Shuning uchun hozir shunga raddiya bildirilyapti. Usuluddin bayon qilinmagan demoqchi bo'lsanglar, deyapti. Bu ikkita gapni birini taqozo qiladi. Birinchisi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday muhim ishlarni e'tiborsiz qoldirgan degan gap chiqadi. Birinchisi shu, Usuluddin bo'lgan ishni e'tiborsiz qoldirgan. Din shunga muhtoj bo'lib turib, uni bayon qilmagan yoki uni bayon qilsa ham ummat uni naql qilmagan degan gap chiqadi. Bu ikkalasi ham qat'an botil gap. Biri Rasulullohga, ikkinchisi sahobalarga tuhmat bu. Ikkalasi ham qat'an botil gap bu. Va balki bu munofiqlar dinga ta'na qilishligini eng katta yo'llaridan. Munofiqlar dinga ta'na qilish eng katta yo'llaridan. Va innama yazunu haza va amsalahu man huwa jahilun bi haqoiqi ma ja'a bihi rasul. Bunaqa fikrlarda o'zi deyapti. Rasululloh keltirgan narsalarni haqiqatini bilmaydigan odam fikrlaydi. Uni bayon qilmagan, uni bayon qilmagan. Yoki odamlar qalblari bilan ham bir aqlli yetgan narsani bilmaydigan bir johillarga shunaqa fikrlar o'ylab yuradi. Yoki ikkalasini ham bilmaydigan johillar, ya'ni na payg'ambarni sunnatini, na bir aqlini ishlatmaydigan. O'sha johillargina bu masalalarni ko'tarib yuradi, deb. Fa inna ja'alahu bil awwal yujibu adama ilmihi bima ishtamala alayhi zalika min usuliddin wa furu'i. Chunki birinchi ma'noni bilmasligi, birinchi ma'no nima dedik? Payg'ambarimiz keltirgan narsalarning haqiqatini bilmaslik bu keltirib chiqaradiki, bu odam o'zi payg'ambar keltirgan usuliddin va furu'usini ham bilmaydi degan. Hamma bu payg'ambar keltirgan narsada o'zicha olgan usuliddinni ham bilmaydi, furu'usini ham bilmaydi degan chiqadi. Ikkinchi ma'noni bilmasligi bo'lsa, ya'ni aqli bilan ham bir qalbi bilan ham o'zi bir ishlatib shuni bilmasligi bu keltirib chiqaradiki, haqiqiy bir aqliyotlarda ham unga yujibu an yadkhula fil haqoiqil ma'qulati ma yusammihi huwa va ashkaluhu aqliyat. Bu aqldagi haqiqatlarga o'zi va o'ziga o'xshaganlarni aqliyotlarini kirgizishini vojib qiladi. Ya'ni o'zinigina aqlida kelgan narsani keyin shu aqliyot deyiladi. O'sha bilangina shariat topaman deyiladi, deb. Aslida o'zi jahliyot ular deyapti. Unaqa aqliyotlari asli nima u? Jahliyot. Va jahluhu bil amroin, ikki narsani ham bilmasligi esa u keltirib chiqaradiki, bu odam usuluddindan bo'lmagan narsani keyin usuluddin deb yuradi. Yuqoridagi mantiqda usuluddin deb yurgandik. Va vasila va botil vasilalarda shu usuluddin deb yuradi. Va yana ayyazuna adama bayani rasul lima yanbagi an yu'taqada fi zalika, yoki o'ylaydiki, shunda bir e'tiqod bo'lgan lozim narsalarni Rasululloh bayon qilmaganda o'ylab yuradi. Kama huwa alwaqi' li tawaif min asafin nas. Odamlarning ko'p toifalariga shu narsa voqe bo'lgan. Odamlar muhtoj bo'lgan shu usuluddinni Rasululloh bayon qilmagan deb yuradi. Huzzaqihim fadlan an ammatihim. Ularda omillari nari tursin, puxta ilmliman deganlar shunaqa deb yuradi, deyapdi. Ahli bidatlarida, ahli kalomchilarida. Fa kullu ma yahtaju an-nasu ila ma'rifatihi wa i'tiqodihi wa at-tasdiqi bihi min hadhihi al-masail faqad bayyanahu Allah wa rasuluhu bayanan shafiyan qati'an lil-udhur. Hamma insonlar shu ma'rifatiga muhtoj bo'lgan narsalarni, e'tiqodiga muhtoj bo'lgan, tasdiqlashga muhtoj bo'lgan hamma masalalarni Alloh Rasuli yetarlicha uzr qoldirmaydigan qilib bayon qilib bergan. Hech shubha yo'q, bayon qilmagan degan. Chunki bu payg'ambar yetkazadigan eng buyuk narsa asli shu o'zi.
odamlarga bayon qilib beradigan eng katta narsa shu, o'zi aslida Alloh taolo shu bilan bandalar ustiga hujjat qoyim qilgan. Ya'ni payg'ambarlar bilan. Ular kelib shu tavhidni yetkazib bayon qilib bergan, deyapdi. Wa inna al-gharadu at-tanbih ala anna fil Qur'ani wal hikmati an-nabawiyya ammatu usuluddin min al-masail wa ad-dalail allati tastahiqu an takuna usuluddin. Bu gaplardan maqsad shuki, deyapdi. Qur'onda va payg'ambarimizning sunnatida hamma usuluddin bo'lgan masala yu dalillar usuluddinga bo'lishligi haqli bo'lganlar bayon qilib berilgan. Nima bayon qilib berilmagan bo'lsa usuluddin emas ekan degan. Masalan, yuqorida aytganimizdek, Allohning quli haqiqiymi, majoziymi bayon qilib bermadimi? Shuni bilish endi usuluddin emas ekan degan. Chunki usuluddin bo'lganda nima qilardi shuni? Bayon qilib berar edi degan. Shuni bilish usuluddin emas ekan degan. Hozirgi kunda ham odamlar masalan izlab yuradi, shunday savollar keladiki, odamlar aytadi. Hozirgi kunda bo'layotgan voqealar deydi mana. Musulmonlar o'rtasida fitnalar bo'lyapti-yu, jamoatlar yoki boshqalar. Shu aytilgan bo'lish kerak Qur'on sunnatda, shuni deydi bizga bayon qilib berib turadi. Go'yoki shu aniq aytilganda, shu hozirgi zamonda shu bo'ladi. Ana shu palon yildan keyin, ming yildan keyin masalan shu voqea bo'ladi. Shuni bayon qilib ketgan go'yoki Rasululloh. Odamlar yashayotgan voqeligini go'yoki tarixda birinchi marta sodir bo'layotgan ish deb o'ylaydi. Ana shundan kelib chiqadi hamma balo. Hozirgi kunda odamlar shunaqa tushunyapti. Musulmonlar o'rtasida bo'layotgan mana shunaqa fitnani go'yoki 1400 yildan beri birinchi marta sodir bo'layapti bu ish. Shu Qur'onda aytilgan bo'lishi kerak, shunday katta narsa aytilmaydimi deydi. Musulmonlar ikkiga bo'linib qolgan masalan. Ikkiga emas, mana 1000 ga bo'linib ketgan bo'lsa kerak o'zi ham. O'shancha inson deydi. 73 tadan tashqari ham firqa bor deb yurdi hozir. 73 ta firqa u o'zini intisob qilgan, islomga intisob qilmaganlari qancha. Endi shu narsalarni odamlar o'ylaydiki, bayon qilingan deb o'ylaydi. Aytilyaptiki, bayon qilinmagan bo'lsa agar shu narsalar usuliddindan emas degani. Usuliddin bizga bayon qilingan, shundan o'zingiz uni topishingiz kerak. Usuliddin mana tavhidni o'rgatdimi yuqorida aytganimizdek, mana ishni qilsang shirk, mana ishni qilsang kufr, mana ishni qilsang bid'atni o'rgatib qo'ydi. Endi mana shuni o'rgatgandan keyin shariat sizga qolgan hamma narsani voqeligini bayon qilib bermaydi. Usuliddin sizga bayon qilib berdi, siz shuni o'zingiz o'rganib tushuntirishingiz kerak. Va tushunishingiz kerak. Bu masalan bu narsalar usuliddinga kirmaydi. Shariat uni hammasini bayon qilib bermaydi. Undan katta narsalar mana. Ali radhiyallohu anhu bilan Muaviya radhiyallohu anhu o'rtasida bo'lgan fitnachalik fitna bo'lmagan hali. Bu sahobalar bir-biri bilan urush qilgan. Tobiinlar bir-biri bilan urush qilgan. Abdulloh ibn Zubayrdagi odamlarni olib chiqib qochqa osib, o'ligi chirib ketguncha qochda osilib yotgan. Yana u yerda Zubayr ibn Avvom jangga chiqmagani uchun o'ldirib ketilgan. Ali radhiyallohu anhu, Husayn Rasululloh nabiralari, Hasan buncha bunaqa fitna bo'lmagan hali. Odamlar shu tarixni bilmaganligidan bugungi voqealikda go'yoki shu osmon uzilib boshga tushgandek katta bir muammo his qiladi. O'sha narsalarni ham aytdimi Rasululloh masalan? Xoslab, "Meni o'g'lim Husayn bosh chopiladi" dedimi masalan? Yo'q. "Meni nabiram Husayn bosh chopiladi" dedimi? Yo'q. Yoki Zubayrni boshini uzib ketishadi dedimi? Yo'q. Aytgan bo'lsa sanoqli insonlarniki ishora qilib qo'ydi, lekin bu voqealarni o'zi mutlaqo hammasini batafsil bayon qilmadi. Nima uchun? Chunki bu usuluddin emas ekan degan. Usuluddinni bizga bayon qilib berdi. U nima? La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqoba ba'd. Mendan keyin bir-birlaringni bo'yinlaringni chopib kofirga aylanib ketmanglar dedi, tamom. Ana shu usuluddin degani. Ana shuni bilib oling siz, usuluddin voqealigingizga ayon bo'laveradi keyin. Shu usuluddinni bilib olishlik. Hamma masalani bittadan usuluddin qilib bayon qilib chiqmaydi ya'ni. Yana aytmoqchi bo'lganligim bu gapdan. Shu narsani hozirgi kunda siz odamlarga bayon qilib bermasangiz, odamlar o'ylaydiki, go'yoki sen tavhidni bekitibsan deb o'ylaydi. Shu tavhid shuni o'ylaydi. Go'yoki sen payg'ambar olib kelgan tavhidni bekitibsan, shuni aytmayapsan deydi odamlarga deydi. Rasululloh shuni bayon qilib bergan deydi-da, sen aytishing kerak shuni deydi. Undan muhim narsalarni bayon qilib bermagan Rasululloh ham mana. Sizga usuluddinni bayon qilib beriladi, o'zingiz tavolavering yaqin. Rasululloh ham bo'lmasa 1500 yil Alloh alam yana qiyomatga qadar necha yil yashaydilari hali shu 3000 yil degan yillarda hammasini masalan bayon qilib chiqish kerakmi? Yilma-yil voqealarni usuluddin ekan deb. Bunaqa bo'lmaydi. Hop. demak ular qaysi mavzuga keldik? Wa amma may yadkhulu yudkhiluhu ba'dun nas fi hadhihi al-musamma min al-batil. Ba'zi odamlar borki shu nomlar ostiga botil narsalarni kirgizib yuborishadi. Ya'ni hali usuluddin nomi ostiga nimani kirgizib yuboradi? Botil narsalarni kirgizib yuboradi, asl usuluddinda bo'lmagan narsalarni. Wa in adkhalahu fihi mislu al-masaili wa ad-dalail al-fasidati. Agarchi o'zlaricha shuni kirgizib yuborishadi, yana
botil bo'lgan dalillar va masalalarni kirgizib yuborishadi. Masalan, sifatlarni nafiy qilish, qadarni nafiy qilish, shunga o'xshagan masalalarni usul dindan doiradi. Yuqorida aytdik-ku. Masalan, ash'ariylik e'tiqodida ham, maturidiylik e'tiqodida ham, ulardan oldingi mu'tazililik e'tiqodida ham, ularda hammasida shu asmo sifatni nafiy qilib, ta'vil qilish usul din. Shuni qilmagan odam yo mushabbiha bo'ladi yoki kofir bo'ladi. Shuni qilmagan odam. Shunga o'xshagan masalalar bor, deyapti. Demak, asluddin at-talaqqi min Alloh vahdahu. Shu usuluddin nima degani desa, Allohdan olish degani. Nimani? Kelgan bo'lsa, Allohdan olish. Ana shu usuluddin deyiladi. Uni yangicha qilib kavlashtirishmas, ya'ni. Qol shayx rahimahulloh ma'rifan asluddin. Shayx Muhammad rahimahulloh usuluddin nima deganiga ta'rif berib aytayaptiki, dinning asosi degani biror vojib yo'q, illo Alloh vojib qilsa, Rasul vojib qilsa vojib degan. Ana shu usuluddin deyiladi. Biror harom narsa yo'q, illo Alloh rasuli harom qilgan bo'lsa, shu harom bo'ladi. Ana shu usuluddin degani. Biror makruh yo'q, illo Alloh rasuli shuni makruh degan bo'lsa, makruh bo'ladi. Ana shu usuluddin degani. Biror halol yo'q, kim nimaniki Alloh rasuli halol degan bo'lsa, o'shagina halol bo'ladi. Biror bir mustahab yo'q, illo Alloh rasuli shuni yaxshi ko'rsagina mustahab bo'ladi. Ana shu usuluddin. Menga yoqmaydi, shuning uchun makruh. Demak, sen usuluddin emassan deyiladi. Menga yoqtiraman, shuning uchun mustahab. Demak, sen usuluddin emassan deyiladi. Usuluddin Alloh rasuli nimani yaxshi ko'radi, nimani yomon ko'radi, ana shu usuluddin deyiladi. فالحلال ما حلل له الله ورسوله حلال الله رسوله حلال qilgan narsa harom Alloh rasuli harom qilgan narsa din Alloh rasuli shariat qilgan narsa shundan bilib oling siz kim usuluddindan chiqyapti kim usuluddindan chiqmayapti ya'ni shuning uchun ham Alloh taolo mushriklarga va boshqalarga o'zlaricha halol qilib olgan va o'zlaricha harom qilib olgan va o'zlaricha din deb tuzib olgan narsalarni inkor qilgan usuluddindan chiqdinglar deganda mana hozirgi kunda qonun tuzish ham xuddi shuni usuluddindan chiqish deyiladi Chunki Alloh tuzib bergan qonunni, halolni haromni tuzib berganda yeydigan narsani, ya'ni Alloh bayon qilib berganda butun jamiyat o'rtasidagi nizomni bayon qilib bermaydimi? Qonunni, ya'ni. Bitta odam qorniga kiradigan, aytdi-yu sahobalar, hojatda qanday tozalashni bayon qilib berganda, bu odamlar jamiyatda bir-birini yib etmushik bo'lib yashashiga olib keladigan narsalarni bayon qilib bermaydimi? Qonunlar albatta bayon qilingan. Kim endi ana shu narsalarni o'zicha tuzib olsa, Alloh tomonidan kelgan izinsiz ana shu usuluddindan chiqqan odam bo'ladi. Mushriklarni xuddi shuning uchun Alloh ayblagan. Asluddin ibadatulloh vahdahu va iymon bihi. Yana usuluddin shuki, yolg'iz Allohga ibodat qilish, ungagina iymon keltirish. Qola va ya'lamul muslimuna kulluhum innama alayhil mubtadi'unal mura'un laysa min ad-din. Hamma musulmonlar bilib qo'ysinki dedi. Bu bid'atchi, riyokorlarning yo'li bu usuluddindan emas hech qanaqa. Dindan emas. Bu solih bandalarning fe'lidan emas bu deyapti. Balki bu jaholat va zalolat va shirk ahlining fe'lidandir. Ularki tavhiddan chiqqan ular va dinni xolis Allohga va rasuliga itoat qilishlik masalasidan chiqqan insonlar ular. Islomning asli Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berish, Muhammad alayhisalom Allohning rasuli deb guvohlik berishlik. Kim ibodatida riyoni talab qilsa, odamlar eshitsin degan gapni talab qilsa, Bu Allohdan o'zga iloh yo'q degan shahodatni ro'yobga chiqarmadi bu odam. Va kim yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyurgan shariatdan chiqsa va bid'at bilan ibodat qilsa, Muhammad rasululloh degan shahodatni ro'yobga chiqarmadi. Bid'at bilan ibodat qilgan inson Muhammad rasululloh degan shahodatni ro'yobga chiqarmadi. Ana bu ikki aslni kim ro'yobga chiqaradi? Ikki asl nima? La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh. Shu ikki aslni kim ro'yobga chiqaradi? Yolg'iz Allohgagina ibodat qilganlar va Muhammad alayhisalomning shariatidan chiqmaganlar. Ikkalasidan bittasi bo'lsa ham mushrik yoki bid'atchi bo'lib ketaveradi. Alloh taolodan Rasululloh bularni hammasini yetkazib berdi mana. Maqola fad'avatu ilallohi takun bid'avatil abdi ila dini. Allohga da'vat qilish qanday bo'ladi desa, mantiqqa da'vat qilish bilan bo'lmaydi, aralarga o'xshab. Nima bilan bo'ladi? Yoki Toifaga da'vat qilish bilan bo'lmaydi, istilohga, palonilar, pustonilar degan toifaga da'vat qilish bilan bo'lmaydi. Allohga da'vat qilish bandani diniga chaqirish bilan bo'ladi. Mana shu narsaga unamadimi bir odam, qolgan hamma narsasi biz bilan muvofiq bo'lsa ham bid'atchi bo'laveradi. Mana hozir shunaqa da'vo qilishyapti-ku mana. Xizmat tahririda hali ularning nomiga qo'yilgan tuhmatlarni inkor qilishyapti. Men unaqa emasman, men bunaqa emasman, xizmat tahrir aytilgan haqida aytgan gaplar hammasi bekor deyapti. Bitta nima qolyapti? Ularda shu Hizbut Tahrir degan nomi qolyapti. Boshqa jamoatlarda ham Men kitobga ergashaman, sunnatga ergashaman, sahobalarga ergashaman deydi. Bitta nomi qoladi. Kim uni nomi? Masalan, kerak bo'lsa salafiylik degan nomi ham qolsa, shu istiloh ham bekor deyiladi. Buning gap yo'q.
sahobalar yoki boshqalar o'zlarini salafiyman demagan. Siz u muhojirlar o'zlarini muhojir deganini hujjat qilmang yoki ansorlar o'zlarini ansor deganini hujjat qilmang, chunki ular shariat nozil bo'layotgan zamonda edi ular. U shariat o'zi ularni shunaqa nomladi. Muhojirin va ansor deb nomladi. Sizni kim nomladi salafiy deb yoki sizni kim nomladi hizb tahrir deb? Bu istilohlar hammasi shuning uchun kim shunga chaqirsa, salafiy bo'lgin desa, u to'g'ri emas u yo'l. Yoki hizb tahrir bo'lgin desa, qolgan hamma narsasi to'g'ri bo'lsa ham bu yo'l to'g'ri emas. Nimaga chaqiriladi? Bandani Robbisiga chaqiriladi, diniga chaqiriladi, deyapti. Bandani diniga chaqiriladi va asli zalika ibadatuhu vahdahu. Bu dinning asli shuki, yolg'iz unga sig'inasan, unga shirk keltirmaysan deyiladi. Alloh taolo ana shu payg'ambarlarni jo'natgandek qilib, kitoblarini tushirgandek qilib ibodat qilasan deyiladi. Payg'ambarlar hammasi ana shu dinda muttafaq mana. Shuning uchun mana qarang, hozir bu istiloh asli to'g'ri mana, salafiylik degan istiloh. Nima degani? Haqiqatda salaf sahobalarga ergashamiz deganida, tobiinlar sahobalar. Lekin shu nomlanish noto'g'ri. Ma'no to'g'ri bo'lsa ham nomlanish noto'g'ri. Bu shuning uchun istiloh naqa nomlanmaydi. Chunki mana qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimga ergashdilar? Summa auhayna ilayka, Alloh nima dedi rasuliga? Summa auhayna ilayka an yattabi' millati Ibrohim hanifa va ma kana minal mushrikin. Biz sizga vahiy qildik, Ibrohimni hanif millatiga ergashing, mushriklardan emas dedi. Demak, Rasulullohning salafi kim? Ibrohim alayhissalom. Lekin Rasululloh men salafiyman dedilarmi shuning uchun? Bundan maqsadni nazarda tutib Ibrohimga ergashganman. Demadilar u, nima dedilar? Ibrohimga ergashganman dedilar. Ibrohimning millatidanman dedilar. Millata Ibrohima hanifa deb Alloh shunga ergashdilar dedi. Ana shuning uchun ham bugun ham biz da'voyimiz to'g'ri bo'lsa ham, Rasulullohga ergashamiz, sahobalarga ergashamiz, tobiylarga ergashamiz degan da'voyimiz to'g'ri bo'lsa ham, shu nomni aytamiz, unga bir istiloh qo'yib olmaymiz. Paroniylar degan. Shu qo'ygan odam u dinni asosidan chiqqan bo'ladi. Alloh rasuli chaqirmagan uslubda da'vat qilgan bo'ladi. فالرسل متفقون في الدين الجامع للاصول الاعتقاديه والعمليه payg'ambarlar demak dinni ham e'tiqodiy ham amaliy usullarini jamlagan dinda muttafaq bo'lgan mana hamma payg'ambarlar bir ana shu dinning asosida muttafaq bo'lgan e'tiqodiyotlar masalan Allohga iymon, rasuliga iymon, oxiratga iymon amallarda bir bo'lgan amaliyotlarda ham bir bo'lgan degani umumiy an'om va a'rof suralarida hali zikr qilingan amaliyotlarda bir bo'lgan. Ya'ni masalan, umumiy payg'ambarlarda hammasini amalini birlashtirib turadigan narsalar bor. Ular o'zgarmaydi. Masalan, hamma payg'ambarlar rostgo'y bo'lgan. Hamma payg'ambarlar omonatdor bo'lgan. Hamma payg'ambarlar ahdga vafo qilgan, hamma payg'ambarlar chiroyli muomalalik bo'lgan, hamma payg'ambarlar yetimga miskinga rahm qilgan. Mana bu sifatlar hech payg'ambarlarda o'zgarmaydi. Xuddiki aqida o'zgarmagandek, ya'ni amal bo'lsa ham o'zgarmaydi bular, deyapti. Hamma payg'ambarlarda namoz degan ibodat bo'lgan, kayfiyat boshqa bo'lsa ham, hamma payg'ambarlarda zakot degan ibodat bo'lgan, miqdori har xil bo'lsa ham, bular o'zgarmaydi. Wa li hada kana al-khitobu fi as-suwaril makkiyati ya ayyuhan nas li umumi ad-da'wati ila al-usul id la yud'a ila al-furu'i man la yuqarru yaqirru bil-usul bil-asli. Shuning uchun ham deyapti, Makkadagi suralarga qarasak, Alloh xitob qilganda ey insonlar deb xitobni boshlaydi. Ya ayyuhannas taqu robbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida masalan. Ya ayyuhannas deb boshlaydi. Ey insonlar deb xitob qiladi, da'vat usullarga umumiy bo'lishi uchun. Usullarga da'vat umumiy bo'lishi uchun. Hammani bitta usulga jamlashligi uchun, ya'ni umumiy xitob qilinadi. Chunki hali o'zi asliga iqror bo'lmagan odamni furuga hali chaqirilmaydi. Hali o'zi asliga iqror bo'lmagan odamni nima? Furuga hali chaqirib bo'lmaydi. Ya'ni bir o'zi odam hali Allohni yolg'iz ibodatlashga yoki payg'ambar alayhisalomga ergashishga iqror bo'lmasdan turib, u odamga qanday qilib bor namoz o'qi deysiz? Qachon shunga iqror bo'ladi, keyin unga o'qi deyiladi. Ikkinchi bosqich shu, ya'ni. Va qala ismul iymon qad takarrara zikruhu fil Qur'on wal hadis aksar min zikri sa'iril alfaz. Iymon ismi Qur'on hadisda qolgan lafzlardan ko'p zikr qilib takrorlangan. Eng ko'p takrorlangan, ey iymon keltirgan, iymon degan gaplar eng ko'p takrorlangan. Chunki asl din shu. Bihi yakhrujun nas min az-zulumati ila nur. Shu iymon bilan insonlar zulmatlardan nurga chiqadi. Shu bilan su'ada val ashqiyolar o'rtasi ajratilinadi. Ya'ni baxtlilar va badbaxtlar o'rtasi. Intaha. Mana Ibn Taymiyya rahimahullohning gaplari bular hammasi. Va qala vad-dinul qoimu bil qalbi min al-iymon ilman va halan huval asl. Qalbda qoim turadigan din ilm bo'lsin. Amal bo'lsin, iymon bo'lsin, ana shu asl deyiladi. Holat shu. Ana shu asl din deyiladi.
Zahiri amallar ise ular furu'uddin deyiladi. İmanın kemalatı ular deyiladi. Zahiri amallar. Faddin avvalu ma yubna min usulin ve yukmalu bi furu'ihi. Din birinci usuller bilen bina kılınıp, keyin furu'lar bilen kamil kılınadı. Allah Teala Mekke'de bana usullerde çürüdü. Tavhid, onge misallar keltirdi. Akli kıyaslar keltirdi. Kıssalar, vadeler birdi. Korkuttu. Keyin Medine'de ise İslam'ın kuvveti bugünden keyin zahiri furu'lar da çürüdü. Cuma, cemaat diyen geplerde hammasını keyin Medine'de çürüdü yani. Fa usuluhu tumaddu tamuddu furu'ahu. Şunun için dinin usulleri furu'larga medet bir türedi. Onu sabit kutturadı. Furu'ları dinin esasını kamil kutturadı, onu saklap turadı deyipti. Bu yapı hamı Tayyip Rahimullah yapı. Ve kala aydan yana etti ki fe inne tevhide aslul iman. Tevhid imanın aslidir. Bu cennet ahli bilen cehennem ahli ortasındaki farklı kelam şudur. Tevhid. Kim şunu gapirgan da soch tikib bo'lsa bezor qilding deb tavhid ahlidanmas bu degani. Hali oyatda aytgandek va idzallohu vahdahu ishma azzat qulubul ladina yu'minu bil akhira. Yolg'iz Alloh degan gap zikr qilinaversa, shu oxiratga iymon keltirmaydiganlarning qalbi siqilib ketaveradi. Shu boshqa gapga o'tdingiz. Shu faqat hali chiroylik mavizalar, qissalar aytib bersangiz, unga shu narsalarni xohlaydi u. Va huwa samanul janna. Bu tavhid jannatning narxidir. Biror bandaning islomi busiz sahih bo'lmaydi deyapdi. Qultu ba'da hadhihi nuqul ani shayx. Ana bu dars hammasi shu imtiyon gap. Bu risoladagi savolga javobi bo'ldi imtiyon. Shu javobda shunaqa bo'lgan, istirsol qilib yuborgan. Ya'ni juda javobni batafsil javob beradigan odam bo'lgan. Kitob yozgan hatto Risalatul Tadmiriyya, Risalatul Vositiyya, shu kitoblar hammasi asli bittadan savolga javob. Savol kelsa, javobini kitob qilib jo'natib yuborgan. U kishi shu narsada, ya'ni naqli ko'p bo'lganda qultu ba'da hadhihi nuqul ani shayx. Mana shayx Ibn Rahimullohdan kelgan bu naqllardan keyin agar bu gap cho'zilib ketishini istamaganimda yana ko'proq keltirardim deyapdi. Asallohu ta'ala anna kulli 'abdin ya'taqidu anna ad-din laysa lahu usul va furu. Allohdan so'raymanki, bir banda agar dinning usuli yo'q, furu yo'q deb yurgan bo'lsa, tavhid va to'atlar, shirk va ma'siyatlar hammasi bir xil, o'rtasida mutlaqo farqi yo'q deb yurgan bo'lsa, Allohdan qo'rqsin u. Nafsida Allohga taqvo qilsin. Ve haqqı qaytsin deyapti. Bu haqdan keyin zalolatdan boshqa narsa yo'q. Allohumma balliq, Allohumma fashhad. Demek ki xulosa mana Ibn Taymiyyah rahimulloh o'zlaridan kelgan dinning usuli furu'i yo'q degan gapdan maqsad shuki, ahli bid'at chiqarib olgan mana usullar degan gap yo'q. U sahobalarda, tobiinlarda bo'lmagan usullar. Lekin aslida dinni e'tiqod, tavhid va shirk va ma'siyat, bid'at masalalariga taqsimlashlik bu sahobalarda ham bo'lgan. Vallohu a'lam. Subhanakallohumma va bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.